Kapitan, assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston fuqarolari. Biz hozir Tojikiston Respublikasidan promoy efir qilyapmiz. Necha kundan beri pervod chiqqandan beri bizga zachetkamizni ham na transkripsiya yoki bo'lmasa hech qaysi dokumentimizni berishmayapti. Biz nima qilaylik? Hozir maslahat so'rasak, aytishyaptiki, holi bu yerga hujjat kelgan yo'q deyapti. Nega bo'lmasa pervod chiqmagan bo'lsa bizni buncha sarson qildilaring, nima uchun? Elchixonadagilar ham dash yordam berishdi. Bugun sana uje 11, 2 kundan keyin qabul tugaydi. Zachetkan 5 kundan keyin beramiz. Nima foydasi bor keyin zachetkani olganimizdan keyin? Nimaga qonun chiqqan bizga unday qilyapti? Dekanatga borsak, fasolsaga boramiz. Fasolsaga borsak, rektorga boramiz. Rektorga borsak, Abdug'afarga oldiga boramiz. Nimaga unday qiladi? Qonun chiqqan-ku, nima uchun? Sabab. Biz yarim yillik kontraktimizni olmoqchi emasmiz, shunga ham rozimiz. Lekin hech kim buni qilmayapti, bizdan tinglashmayapti. Bizga dokument so'rashmayapti-ku, bizga faqat transkriptga, zachetka so'rayapti. O'shani xatab, o'shani rasmini ko'rsatib haqqimiz bor-ku, nima o'shani bermayapti. Nimaga? Zachetkalar umuman qo'limizga bermayapti. Biz posolstvoga borsak, boshqa joyga borib ariza qilinglar deyapti. Arz qilinglar, biz sizlarni eshitmaymiz. Misol uchun biz sessiyalarni yopganmiz. Hech kimda qarz qolmagan bo'lsa kerak. Hech kimda qarz qolmagan. 140 ta talaba o'qiymiz shu yoqda, lekin bizga haligacha hech kim zachetkamizni ko'rganimiz ham yo'q, qo'limizga olmayapmiz. Posolstvo yuborolmaymiz deyishyapti. Lekin O'zbekistondagilar aytishdiki, posolstvoga boringlar, uchrashinglar dedi. Elchixonadagilar aytishdiki, biz yordam berolmaymiz, borib nima qilsanglar qilaveringlar deb aytishdi. Hurmatli ota-onalar, iltimos bizga yordam beringlar. Necha kundan beri sovuqda mana shu yerda turibmiz. Chiqinglar iltimos. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, iltimos bizga yordam beringlar. O'zlaringiz bizga qo'llab o'ringlar.